payg'ambar alayhi vassalam bir kun qabristonda turganlarida yig'ladilar sahobalar qidirdilar borib qabristondan topdilar yo rasululloh nima uchun yig'layapsiz aytdilar birodarlarimni sog'indim biz birodarlaringiz emasmi aytdilar sizlar mening ashoblarimsizlar birodarlaringizkim meni ko'rmay turib iymon keltirganlar dedilar Hay baraka topkir do'stim qaysi birimiz tushimizda ko'rdik hech bo'lmasa tushimizda ko'rdik iloho ko'ring hammangiz ko'ring rasulullohni tushingizda tushimizda ham ko'ra olmayapmiz-ku. ammo sevamiz ammo yaxshi ko'ramiz jonimiz fido molimiz fido rasulullohga deymiz ravzaga borganimizda yig'idan o'zimizni to'xtatolmaymiz masjidni namaviyadan chiqqimiz kelmaydi aytadilar endi boramiz makkaga ehron bog'lab boramiz desak borolmaman rasululloh bilan xayrlasholmayman deymiz bu muhabbatmi mu? kim ko'rdi rasulullohni ko'rmasdan sevdik u biz ko'rmasdan muhabbat qo'ydik u biz ko'rmagan narsasiga iymon keltirib bu ummat jannatni ko'rgani yo'q jannatga oshiq bo'lar do'zaxni ko'rgani yo'q do'zaxdan qo'rqadi bu ummat ollohni ko'rgani yo'q ollohga taqvo qiladi bu ummat ollohni ko'rgani yo'q ollohdan qo'rqadi bu ummat